Xotin. Ha? Senga kir maşini olib berdim. Kiyimlarim toza bo'lishi uchun emas. Qo'llaring zada bo'lmasligi uchun. Pilisos olib berdim. Uylarim toza bo'lishi uchun emas. Sipirganda egilib beling og'rimasligi uchun. Telefon olib berdim. Telefonda gaplashishing uchun emas. Mani telefonimni tegilmasliging uchun. Ol bu yoqqa. Titkilagani titkilagan. Xo'p. Nima qidirasan buncha? Ye.